To'qim Naymancha Azizbek hoji akamizni Ko'k Sulton avlodi bilan Abu polvon omadlarni bersin. Va nihoyat mana ikkinchi marrasida yetkazdirdi polvon. Omadlarni bersin. Azizxon hoji akamizni Ko'k Sulton avlodi bilan Abu polvon. Omadlarni bersin polvonlarimizni. Qo'llaversin so'rimlar hoji akamizga, tadbirkor akalarimiz bir gilam bir polosga tashladi polvon. Abu polvon hoji ukamiz, hoji akamizni oti bilan tashladi. Usmon hoji aka. Muxlislar uchun seni yo'qlab qo'yyapmiz. Omadingni Молодец. Bersin. Kasansoy. Gapni esma. Chuqur shamol. Namangan shahar. Jobirbek ukamizni Chuqur shamoli bilan Usmon xo'ja chiroyli chopdi polvon. Bir yo'qlab qo'yamiz polvonni. Muxlislarda qarsak bormi? Omadini bersin polvonlarimiz, omadlarini bersin. Usmon xo'ja kim? Soliming dovul. Takani qaytaring pastga. Ey. Takani Ha, qaytaring, qolganlar chiqmay turing. Takani qaytarib oling. Takani qaytaramiz, pastga tushirib olamiz, tashqariga chiqmaysiz. O'sha yerga borganda polvonlar otni yo'lini to'smaylik, iltimos. Tushiring, tushiring, pastga tushiring. Takani pastga tushiring.